Assalomu alaykum azizlar. Audionoma audio kitoblar jamoasi Ramazon hayiti munosabati bilan siz uchun ajib bir tuhfa hozirladi. Endilikda siz mazkur ilovadan 1 yil davomida hech qanday mablag' to'lamasdan bemalol foydalanish imkoniga egasiz. U yerdan hikoyalar, qissalar, romanlar, diniy asarlar, she'rlar, hikmatlar va bolajonlarimiz uchun ajoyib ertaklar o'rin olgan. Va inshaalloh biz tez orada mazkur audio kontentni shaxsiy rivojlanish va biznesga oid bestseller asarlar audiolari bilan boyitish harakatidamiz. Mazkur ilovani App Store va Google Play platformalari orqali yuklab oling va hech qanday mablag' to'lamasdan bepul 1 yil davomida foydalanish imkoniga ega bo'ling. Bu xush xabarni yaqinlaringiz bilan ham bo'lishing va maza qilib 1 yil audio kitob eshiting.